Salam dostlar. Bugungi remontimizda mana qanday sokovujimalka remont qilamiz. Ko'rib turganingizdek. Xo'sh, buning buzilgan joyi mana. Mana bu detalni qo'yamiz. Rezinkasini. Xo'sh, keyin mana. Plastmassa erib ketgan, mana yedirilib. Mana ko'rib turganingizdek. Erib yotibdi mana. Mana. Tishlari yo'qib ketgan, qizib erib ketgan. Buni hozir olib boshqa zapchasi qo'yamiz. Zapchasi mana bunday bo'ladi. Mana bunday bo'ladi mana. Rezinkasi ayrim mana. Keyin mana plastmassasi ayrim. Shuni qo'yamiz hozir. Endi bu bizga keragisi yo'q. Sindirib ham olsak bo'ladi. Buni sindirmasang yechilmaydi. Mana do'stlar. Sindirdim, olinmadi. Keyin mana payarnik bilan qizdirib oldim mana. Mana bu gaykani bo'shatib olamiz. Mana shu gaykani bo'shatib olamiz. Sanlikni mana bunday qilib joylashtiramiz. Mana ko'rganingizdek joylashtirdik mana. Endi esa mana plastmassani qo'yamiz. Gaykani qo'yamiz. Buni qotiramiz. Bu do'stlar teris rezba bo'ladi mana. Teskariga qotadi mana.
Boşab ketmeslik üçün teri serizva kılıp koyuşuptu bana. Mana bu tamamı bitti. Şimdi ise bu tamamını uzatamız. Bizga mana bunday uzun atyorka kerak bo'ladi. Mana. Mana bu yerda, mana bu yerda, mana buning tagida bo'ladi. Shurplari, vintlari. Mana buni olamiz. Yok, bir yılda hiç nime yok iken bir yılda hiç nime yok iken hop bana bir yılını boşaltalımız peyni bana bir yılını Hamma sokovijimalka bir xil emas. Hammasi bir xil bo'lmaydi. Ba'zi joylari boshqacha bo'ladi. Bolt qata degan joylari, shurp qata degan joylari boshqacha bo'ladi. Mana bu yerda gay kachasi bor, shuni bo'shatamiz.
Mana. Mana motochik. Mana bu yerda yakir. Mana ikki tomonida shotka bo'ladi. Xo'sh, mana do'stlar. Yechib olish uchun mana bu yerini plastik gubcha bilan ushlaysiz. Keyin buni bu yoqqa tovlaysiz mana. Teri srezu. Mana. Mana bu eskisi mana. Mana ko'rib turganingizdek shestinlar o'zi yedirilib ketgan mana. Mana bu esa yangisi mana. Kriyapka bilan ushlaysiz mana bunday qilib. Mana bu yerni ushlaysiz mana. Mahkam qotiramiz. Hozir hamma detallarni joy-joyiga qo'yaman, keyin ishlatib ko'rsataman do'stlar. Mana do'stlar, remontimiz nihoyasiga yetdi. Endi esa mana buni joyiga qo'yish uchun mana buni bo'shatamiz. Mana. Joyiga qo'ydik. Mana bu yerda rezinkasi bo'ladi. Remontimiz nihoyasiga yetdi. Xayr do'stlar, kanalga albatta obuna bo'ling. Hali zo'r videoroliklar chiqadi.